assalomu alaykum kanalimizning doimiy kuzatuvchilari hozir men sizlarga ko'z haqidagi qiziqarli ayrim faktlarni e'tiboringizga havola etmoqchiman har bir inson ko'zidagi to'rtparda yorug'likka o'ta ta'sirchan 107 ta hujayradan tashkil topgan bo'ladi inson ko'z olmasi simon shaklda bo'lib taxminan butun og'irligi 7 grammni tashkil etadi diametri esa barchada bir xil 24 millimetrdir ammo bu kabi ko'rsatkichlar uzoq va yaqinni yaxshi ko'ra olmaslik holatida buzilishi o'zgarishi mumkin inson bir daqiqada 17 marta kuniga 14 to'rtu ikki yuz yiliga esa naq besh marta ko'zini ochib yumadi gapirganda esa bu ko'rsatkich bir muncha ortadi xalqimizda ko'z ochib yumguncha degan naql bejiz aytilmagan negaki inson tanasidagi eng tez harakatlanuvchi mushaklar aynan ko'zda joylashgan ko'zni bir ochib yumish uchun atigi 100, 150 millisekund sarflanadi bu esa sekundiga 5 marta ochib yumish degani ko'z olmasining faqatgina 6 dan 1 qismigina ko'rinadi har bir inson kiprigi esa 5 oygina umr ko'radi kanalimizga obuna bo'ling like bosing va kommentariya qoldiring